Të të vi xhanda të të vi muzika telekanalları Momo ish yetadi. John Lee efirde John Lee icra dasturida. Siz sog'ingan sevimli qo'shiqlar. Dunyo degan shunday. Xorazm qo'shiqchilik san'atining yana bir iste'dodli vakili, ko'plab ko'rik-tanlovlar g'olibi Dilshodbek Egamov. Jon Li efirdan Jon Li ijro dasturi mehmoni 27 iyul 21:15 da. Bir pishayman isma